Assalomu alaykum hammaga. Hamma Mahliyoni so'rab yotibdi. Zaprosim to'lib ketdi. Mahliyoga nima qilgan? Mahliyoga nima qilgan? Xullas Mahliyo yuzini kuydirgan. Chiroyli bo'laman deb lazer qildirganda, короче, yuzini. O'shancha 3 kunda yaxshi bo'lib ketadi degan. Hali yaxshi bo'lgan yo'q, yaxshi bo'lib ketadi. Yuz hech kim bilan urushmagan, hech kim bilan tepishmagan. Hech narsa bo'lgani yo'q. Prosta kosmetologga borib yuzini kuydirib qo'ydi. 3-4 kunda yaxshi bo'lib ketadi. Xullas Mahliyo zo'r, hamma yozib yotibdi. Mahliyo kim bilan urushdi? Hech kim bilan urushmagan. Hammasi zo'r. Mahliyoda